Молодец, polvon. Zo'r yumalab berding. Gap so'z borishi mumkin emas. 5 ta ol. Gap yo'q. Endi qochib tursang, biz usta bilan birgalikda chiroyli qilib обзор qilib berishimiz kerak. Do'stlar, bu narsani nima uchun qildik? Mana shu narsani sifat darajasini sinadik. Ya'ni agar sifatsiz bo'lganda, bitta yumalab o'tganda kerak bo'lsa g'irsillab har xil ovoz chiqarib yuborishi mumkin bo'lardi. Xudo xohlasa, bittadan qo'llab quvvatlab tursanglar, bu yerda boshqa modellar ham bor. Veronika, Vini, Meduza, High-Tech, yarim High-Tech, Chester modellar bor. Undan tashqari bu tomonda mana kataloglari bor ekan. Chiroyli qilib, xudo xohlasa, обзор ini qilib beramiz. Bittadan laykni bosinglar, sizlar tayyor bo'lsanglar, boshladik. Mijon, hozir shogirdingiz juda chiroyli qilib yumalab berdi. Endi men sabab nima uchun qildim? Mana shu narsani sifatini tekshirmoqchi bo'ldim. Haqiqatda bir zo'r chiqibdi, sifati ham yo'q joyida ekan. Mijon, доставка lar qanaqa bo'lyapti hozir? Vodiy bo'ylab бесплатный qilib beramiz. Vodiy bo'ylab Vodiy bepul. bo'ylab. Xo'p, Boshqa joylarga kelishilgan holatda kelishilgan holda. chiqarib beramiz. Sex qayerda bo'lyapti? Andijonda. Andijonda. Andijonda xudo xohlasa imkoni bor. Vodiy bo'ylab bepul ekan, boshqa viloyatlarga kelishilgan holda. Gap yo'q. Umidjon, keling, mana shu hozirgi kunda trenddan tushmayotgan mana shu Meduza modeldan boshlasak. Hozir juda ko'pchilikka ma'qul kelyapti. Buni размер lari haqida ma'lumotini 230 bersangiz. 430 bo'ladi. Pampers пружина, bu моющий material, teddi nimasida, o'ta мягкий nimasida. Bu tovlanadi bu har tomonga. Ha, tovlanadigan material Tovlanadigan qo'yilgan. Materialdan. Gap yo'q. Hozir bunda to'rtta tumba bo'libdi. O'zi oldinlari uchta bo'lardi. Bitta tumba bonus ekan. Bunday ish qilamiz. Mana shu narsa trenddan tushmayapti. Narxini ham bitta zo'r narxda qilaylik. 6,5 million nima qilib beramiz? Yo'q, 6,5 million emas, sal tushingki, 6,5 million bicha qimmatli qiladi. Dadil tushaveringmi? Dadil dadil tushib beravering biz obunachilarga. Biz 6 million 300 qilib beramiz ekan. Qo'llaring o'rtasidan teng bo'lmadim narxini. Men ham sizni o'ylab gapirdim. 5,5 milliondan vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berasiz. Bo'ldi. Bo'laveradimi? Bo'ldi, vodiy bo'ldi. Gap yo'q. Mana shu katta размер da 430 ga 230, mana bu bitta tumba qo'shimchasi bilan 5,5 million so'mga vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib beradi Umidjon. Keling, mana buni ham ko'rsatib ketaveraylik bir yo'l endi. Nima bo'lsa bo'ldi. Hozir buni ham ko'pchilik yoqyapti. Bu qanaqa bu endi? Bunimiz mana Turkiya material nimasidan model, turk modeldan. Bular mexanizmli ekanda. Ha. Albatta, Gap hammasi yo'q. Bular ham suriladi. hammasidan suriladi. Ha, hammasi surilar ekan. Bu o'zi сиденье ni o'zi 1 metrda. Xohlaganlarga. Katta ekanda bu. Ha, televizorni oldiga qo'yib olib, hoji akalarga Maza qilib, yonboshlab, ha? yonboshlab ko'raveradi. Ayniqsa El Clasico ko'rish bo'lsa, maza qilishaverar ekanda. Albatta. O'zi menga ham yoqib qoldi. Pufilari ham mana ajoyib bo'ladi. Urilgan holatda. Ha, tumbalari ham boshqacha, Boshqacha stilda emasda. ekan. Ideal. Ammo bu qo'lda tatuirovkani yomon qildik, yomon. Xo'p, размер necha nechi? 230 330. 230 330. Narxi nechi pul? Narxi 6,5. 6,5 million so'm. 6,5 million. Endi bunga talashmadim, sabab расход i baland ekan. Bu mexanizmlari, keyin kattaliklari, shuni hisobiga bunga o'xshagan gap gapiramiz. Bularga o'taveramiz endi. Bularimiz qanaqa endi? 4 million 300. Yarim chesterimiz. Yarim chester bu. Yarim chester. 4 million 300. Qo'l bolovchilari ham bir ajoyib tushgan. Qo'l borishlar nar tomondan ko'rsatilaveradi. Nechaga nechi bu endi? 230 330. 30 ga 330. Oldin tumbalarni ikkita sal kattaroq kattarog'ini ko'radi. Yozib bu yerda to'rtta qilinibdi. To'rtta. Sabab nima uchun bo'ldi bu? Заказ da. Заказ. Заказ. Ha, demak, odamlar o'ylashmasin, o'zi ikkita tumba bo'lar ekan kattaroq, lekin biz uni o'rniga misol uchun to'rtta qildirsa ham bo'laveradigan Bo'laveradi. degan narsa bo'ladi. Gap yo'q. Nechta desa qilib beraveramiz. Endi haligi buni egasiga men joyimcha kichikroq dedi. Stoli bilan tushganda 40 ga 40 qilib qilib bering dedi. To'rtta nimasini qilib berdik. To'rtta qilib berasiz. Yana ham odam sig'imi ko'proq bo'ladi. Albatta. O'zi nimamiz 50 70 bo'ladi. Standarti 50 Standarti 70 dan ikkita 50-70 bo'lardi. Ikkita bo'ladi. Gap yo'q. Xo'p, 4 million nechi pul dedik buni? 4 million 300. 4 million 300. Xo'p, bu Hi-Techimizchi? Bu Hi-Techimiz ham S qo'l bolish emasda. Qo'l bolishi boshqacharoq bo'ladi. Qo'l borishlarida farqi bor. Albatta. Bu 230 ga 430. Bu ham моющий material. Моющий material. Моющий Boshqachasi, material. Кожа sifatli. O'xshash кожа ga. Haqiqatda boshqacha Lekin ekan. кожа emas bu кожа. Ko'pchilik aytadi, bu lekin кожа emas, material. Lekin кожа emas u, lekin materialni ham bir boshqachasida, uttali кожа bilan Кожа ga deyarli bir birga xilda. bir nimasida. Моющий narsa mana shunaqa bo'ladi Моющий. o'zi. Xo'p, narxini nechi pulga beramiz buni? Narxi siz obunachilaringizga tushamiz endi obunachilar. Tushib bermasangiz bo'lmaydi, uka, nechi pul? 4 million 400 nima qilib beraveramiz. Qo'l dening. Endi mehnat qilgansiz bo'lmasa qattiq so'kib berardim, 4 million qilib berasiz. 4 million. Mayli, siz obunachilaringizga Bo'laveradi. mayli. Gap yo'q. Do'stlar, sizlar uchun 4 milliondan olinglar mana shuni. Buni-chi, usta? Bunimiz tirish posonimiz bo'ladi. Ammo haligi achchig'imga tegmay narx aytasiz uni. Bo'ldi. O asabni buzib qo'yyapsiz. Nechi pul qilib berasiz buni? 3 million 800 qilib beramiz. 3 million 800. 3 million Ha, bu 800. bo'laveradi. Narx zo'r. Endi hali Vodiy bo'ylab доставка si borda. Masalan, Qo'qondan telefon qilish bo'lsa, eng kami 400 mingga boradi. Yoki 500 mingga borishi Yana mumkin. mo nimaga tumbasi past deb bo'yi nima qilmasin? Ha, hali ножка si ножка si yo'q hali. Ha, ножка si Ножка si qatirilmagan. qatirilmagan. Qatirilsa teng bo'ladi. Hozir usta bu ham моющий material. Моющий material. Gap yo'q. Uyda to'rt tomoniga aylanaveradi. Aylanaveradi. Narxi 3 million 800. Albatta. Gap yo'q. Bunga hech narsa 230 ga 430. demayman, o'zi arzon aytyapsiz. Buni-chi? Bunimiz 4 million 800. Teddy materialda, qimmat materialda bo'lgan, заказной. Заказ material bu. Albatta. Gap yo'q. Materiallari gap so'z. Materiali ham bir o'zgacha dona-dona bo'lgan. Tumbani ham to'rtta qilib qo'yibsiz. Ha, albatta. Sizda ham o'sish bor, o'sish kuchli bo'lyapti. 3 tani o'rniga to'rtta, to'rttani o'rniga beshta. Narxini nechi pul qilib beramiz? Narxini 4 million 800 ga beramiz. Bo'ldi. Endi shunday ushlab turib qo'lingizni qayirib bir narsa qilib yuboraman deb turgandim, o'zi yaxshi narx aytdingiz. Yo, endi заказ qilib. 4 million 800 bu. Albatta. Gap yo'q. Do'stlar, agar usta bilan chiqargan videolarimizni ko'rgan bo'lsanglar, 4 million 800 ming so'mga chiqarayotgandik, lekin tumba 3 edi. To'g'rimi? Albatta. Tumba 3 edi. Lekin mana shu tumbani bittasi nechi pul turadi, usta? 300 ming so'm turadi. 300 ming so'm turadi. 300 ming so'm sizlar bonus yutyapsizlar. 4 million 800 ming so'mga to'rtta tumbasi 3 ta bo'lishi bilan olsanglar bo'ladi. Usta, endi nari tomondan zo'rlarni ham ko'rsataylik. Ko'rsatamiz sekin. Hozir ustani yana bitta yangiligi bor ekan. Buni video boshida ko'rsatib o'tmabmiz. Usta, nima bu? Hozir ikkita narsa olib Bu keldingiz bu yerga. Ortoped пружина bo'ladi. Bunimiz xohlovchilarga bu sal kattarog'idan bo'ladi. Сплошной nimasida tushadi. Bu ham Ha, bu boshqacharoq kattaroq, ekan. boshqacha qalinidan bo'ladi-da bu. Xohlovchilarga mana men yumshoqroq deganiga bunimiz bor. Pampers пружина bu ham bir xil. Почти. Bu faqat yumshoqrog'i. Endi oldin faqat biz shundan ko'rardik. Albatta, mondan qo'yasizdik. Endi bunimiz ham yangilik bo'ldi. Hozir bittasiga qo'yib Ortoped. ko'raylik-da. Hali videolarda aytyapmiz-u, pampers butun qo'yilgan deb, mana shunga to'liq isbot. Qilib qo'yiladi-da mana. Mana. Kamerani yaqinroq olib kelib ko'rsatsak ham bo'ladi mana. Butun holatda qo'yiladi ekan. Gap yo'q lekin. Ulanmaydi ekanda bu. Ha? Albatta. Ha, shuni hisobiga baquvvat chiqadi ekan. Hozir bundan qo'ydirsa yoki bundan qo'ydirsa o'rtada farq bormi yo'qmi, usta? O'rtada farq jicha bo'lib qoladi. Ozmoz. Ozmoz. Unaqa ko'p emas. Ko'p bo'lmaydi. Chunki manonimizcha qimmatroq keladi. Ha, balandroq chiqadi narx. Balandroq chiqadi. Gap yo'q. Bunimiz qanaqa model endi, usta? Vini bunimiz. Vini model. Yangi modellarimizdan. Katta ekan размер i. Albatta, bu полный yong'oq bo'ladi. Bu pastlari aylanpasiga круг. Ha, oyoqlari круг Oyoqlari. yong'oq. Albatta, Ichi-chi? uzilmagan holatda. Ichi. Ichi сосна 100%. Сосна, gap yo'q. Nechi размер? 230 430 bo'ladi. Xo'p. Размер imiz. Oyoqlari yong'oq, ichi Oyoqlari сосна. yong'oq. Material ham o'zgacha materialdan. Ha, zo'ridan qo'yibsiz, gap yo'q. Narxi nechi pul? Narx siz obunachilaringizga 7 million so'm qilib beramiz. 7 million so'm. 3 ta tumbasi bor, a? Albatta, mana Tumbani tumbalari oyoqlari shu ham yerda. yong'oqmi? Oyoqlari mana yong'oq bo'ladi. Tumbalarni ham полный. Bu ham круг aylangan. Ha, bu Uzilib netmagan. To'liq aylangan. To'liq aylangan. Narxichi, usta? Narxi. Narxi 7 million so'm qilib beramiz. 7 million so'm. Уголой da o'zi. Уголой da o'zi. Bu xonamiz сосна dan bo'lgan. 100% bemalol monga chiqib, ikkita, uchta mana sakraveradi monga. Bemalol ko'taradi. Bemalolchilik monda. Baquvvat. Baquvvat emas. Oyoqlari, yonlari сосна, tepasi MDF. Narxi nechi pul? Bunimiz 1 million 200 ming so'm qilib 1 beramiz. million 200. Agar shu turishda olaman desa 8 million 200. Shunaqa. Gap yo'q. Xo'p, bunimizchi endi, usta, mana bu yangilikni zo'rini qilib qo'yibsiz. Man ko'p obunachilar nima qilib so'rayapti buni. Stol arzonidan deb nima qilyapti. Mana stolimiz arzoni. Narxi 600 ming so'm bunimizni. Katta размер larga tushaveradi. Katta размер ga tushaveradi. Katta размер ga tushaveradi. Значит, eng arzoni 600 mingdan boshlanadi. Shunaqa. Gap yo'q. Xo'p, meduzamiz bu divan kresloli yangilik bo'libdi bu. Yangilik. Buni hozir уголой ini ko'rsatgandik, endi divan kreslosini ham ko'rsatyapmiz. Shunaqa. Hoji akalarga. Bunday qilib o'tirganda O'tirishib olamiz deb. xotirjam o'tirib, televizorni ko'rib, nima qilib o'tiraveradida. To'g'rilardan endi faqat hoji akalar emas, любой hamma odam o'tirsa bo'laveradi. Endi hazillashib qo'yyapmiz. Hop. Usta, necha bo'ldi bu? Bunimiz 260. Buni o'zi 260. 260 bo'ladi. Bularichi kreslolar? 160 bo'ladi bular. Ha, 160. Gap yo'q. Nechi pul qilib berdingiz buni endi? Buni 7 million so'm qilib berdik. 7 million so'm. Divan kresloni o'zini. Demak, o'zi. Stol esa stol bor. Stol bor. Xo'p, bunimiz ham xuddi shunga o'xshab qilinadi, high-tech. High-tech posonimiz bu. Hozir shu turishi necha metr, usta? Bunimiz 360. 360. 3 ta bolishi bor. Shunday. Narxi nechi pul? Narxi 3 million so'm qilib beramiz. 3 million so'm. Gap yo'q. Моющий material, bu ham pampers пружина. Ha, albatta. Tushunarli. Xo'p, xudo xolasa, hammasini ko'rsatib o'tdik. Usta, yana qanaqa ma'lumotimiz qoldi? Nimamiz? Stolimizni polkaligi bor. Nariga bitta kamerani ko'rsatib beraylik. Yo borib ko'rsatsak. Xohlovchilarga bu polkalikdan ham bor. Polkalidan ham bor. Bunimiz narxi 1 million 100 ming so'm bu. 1 million 100 ming so'm. Buni ham ustiga chiqib bemalol yurishaveradi. Bu ham Bemalol baquvvat, a? sakrab, monda yuraveradi. Gap yo'q. Xullas, 600 mingdan boshlab narx ketaveradi ekan. Bunisi 1 million 100 ming so'm ekan. Mana bu коричневый уголок bilan turgani 1 million 200 ming so'm ekan. Xullas, расход ga qarab turib hisob kitob qilinaveradi Shunday. ekan. Gap yo'q. Umidjon, обзор uchun rahmat. Aka. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.